Assalomu alaykum. Salohiddin us kanalini aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorvish ishqbozlari, YouTube ishqbozlari, hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba 11 avgust 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat Optim chorva bozoridan hurmatli akukalar yosh ko'chatlar qatoridan videoroligimizni boshladik. Do'stlar, katta kichik qilib xunajinlardan, buqalardan, Qirg'izistonning shves paroda buqalari chiqqan do'stlar, mamlaqa zo'rlardan. Xudo xolosa shularni chiroyli qilib nahnavolarni yoritib e'tiborlaringizga havola qilamiz do'stlar. Bugun bozorda hayvon o'ta ko'p chiqqan. Ko'raverasizlar. Andaqa buqalar nomerlarini qoldirib o'tib ketaman. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xolosa chiroyli narxlarda qilib beradi akamiz. Ko'ringlar. Yorvorgan buqalar chiqdi do'stlar bugun bozorga. Borgan Qirg'izistonda shves buqalari do'stlar. Nasib qilsin deb qolamiz hammaga mana shunday buqalardan boqish. Akalar. Mana. Buqani o'ta zo'rlari, polvonlari kelibdi lekin. Eh, mashalloh, nasib qilsin hammaga. Ana do'stlar, bu tomonda o'zimizning mesni jaydarlardan turibdi do'stlar. Jaydarlardan ham ko'rsatamiz do'stlar. Hamma-hammasidan sekin-sekin qo'ldan kelganicha albatta so'rab nahnavolarni yoritib e'tiborlaringizga havola qilamiz do'stlar. Faqat bir dona like deb bosib tursanglar bo'ldi. Buqalarda yana zo'rlari ko'p chiqqan do'stlar. Yaxshi, mana. Buqamiz ham buqa do'stlar. Boy aka necha puldan so'radi buni? Xormi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savdoga baraka. 14 qilishdi. O'rtadaginimi? Ha, narigini 3.5. Do'stlar, 14 million so'mga berilmayapti, narigisi 13.5 million so'm. Boylari biri 25 dan yuqori, mana uniki biri 30 atrofida do'stlar. 1.5 ham ketib qolar, quruqira. Mana shunaqa. 13 million 600 ma'lumsiga, mashalloh. Ularda tirik vazniga necha kilodan aylanadi plus minusga? Kilosi bilmadim aka, kilosi. Mana 14 deganingiz chiqsa kerak 300 dan ziyod. 300 dan ziyod. Do'stlar, 13-14 millionli buqalar 300 kilodan ziyod. Mana ham mana shu 280 da atrofida kelsa kerak 270-280. Bu necha qorani, necha million? Qorani yetti yaxshi. 25 qilishdi pashti. Ikkoviga 25 million so'mga berilgan. 100 ming kan. Pashti 25 zo'r. Qolganlari cha kichiroq ekan ular. Qolganlarni suvda qilishga yo'q aka. Hali so'ragan yo'q. Bittaga necha pul beramiz bo'shatgani, qo'yg'i suyug'i. Kelishamiz aka, telefon qilib. Hisobingiz chiqmaydimi? Hozir men muncha deyolmayman aka. Muncha deyish qiyin. Akamniki ham bordi, ikkitasi akamniki. Aytingchi nomerni. Qaysini? Telefon raqamini ayting, qoldirib ketamiz. 91 li aka. 91 li. 118. 118. 96.00. Akamizga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Nariyoqda puli yengillaridan bu? Nari ham bor, puli yengil. Necha puldan necha pulgacha nariyoqda? Ko'rsatib o'tib qo'yaman. 12dan aka. Aha. 8gacha bor. 12 dan 8 gacha bor. Bo'ldi. Do'stlar, 12 milliondan 8 milliondan 12 gacha bor. Xudo xolasa mana ko'chatlarni yoshidan do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar hozirgi nomerga. Bosib telefon qilasizlar do'stlar, shoshilib. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beradi akamiz do'stlar. Mana. Albatta kanalni nomidan chiqsanglar, xudo xolasa sizlarga zo'r narxda dastavkasi bilan qilib beradi. Mana do'stlar, 8 millionlikdan 12 million so'mgacha buqalar bor ekan shu yerda do'stlar. Holatlarga qarab bemalol akamizni qo'yilgan nomerlarga telefon qilinglar. Telegramdan o'zi chiroyli qilib, mana buqa, manuncha bu, manuncha deb o'zi ham obzor qilib, video qilib tashab beraveradi, xudo xolasa. Mana do'stlar. Nasib qilsin deb qolamiz hammaga do'stlar. Buqalar yaxshi, xudo xolasa. Aka, bitta narsada telefon qilishsa, o'zlari bitta video qilib tashlab bering menga 8 millionlikdan ikkita desa, ajratib video qilib tashlab berarsa, xudo xolasa, inshaalloh. Bo'ladi har doim. Do'stlar, bu akamiz 25 gacha bor. Qayerda uydami? Yo'q, masjid o'zida. Masjid o'zida. Tagi seroq bu sotib olsanglar yana. Kelaveradi. Akalar, siz bu videoni mo'sht 2 kundan keyin, mo'sht 1 haftadan keyin ko'rsangiz ham bemalol telefon qiling, xudo xolasa bu akamizni. Pastyanni mana shunaqa buqalarda shug'ullanadi do'stlar. 1.10 dan atrofida, 1.10 dan kam chiqmaydi bu buqalar do'stlar. 1.10 plusga olsanglar bo'laveradi, mashalloh. Rahmat do'stim, salomat bo'ling. Bozoringizni bersin. Ketdik do'stlar mana. Buqalar ko'rsatamiz do'stlar, xunajin qisillardan ham sekin-sekin ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilaman do'stlar. Mana do'stlar, buqalarni ko'ringlar. Sekin-sekin ko'rsataman. Albatta kamerani o'chirmagan holatda chiroyli qilib ko'rsatib o'tib ketaman do'stlar. Mana bitta boqilgan xunajimdan ham bir ko'rsatib o'tib ketaman do'stlar. Voy, mashalloh. Turishlari buqaga o'xshab qoldi.
turşlarga bir e'tibor qo'yinglar, toshlariga do'stlar. Bitta buqani 3 yildan beri yemda. Onasiga 2 yil bo'ldi. Do'stlar, 2 yil, 3 yildan beri yemda turgan xunajim sigirlarni kim ko'rgan do'stlar? Qatta bor ekan mana shunaqa. Buni qaranglar, orqasini qaranglar. Ammo boqishni yorib yuboribdi bor-ku. Buni qaranglar. Eh, jonivor, mashalloh, nasib qilsa iloy. Mana ham sizniki-a. Do'stlar, bu ham bu akamizdan ekan. Eh, jonivor, mashalloh, nasib qilsa. Aka, buni soyib olgan necha pildan so'z berasiz? Soyib olaman degan yukalar bo'lsa. Hozir savdosi naqd pulga ichini 41 million qilyapti. 41 million, 21 million 500 dan so'rabdi o'shanda. Taroziga ham qotdi, mana 570 kilo keldi. 570 kilo zo'r lekin. Buni 533 kilo keldi. 533 kilo. Choyini ichmagan bular. Ovqat yemagan. Ovqat yemagan shuni olib chiqdingiz. Vay mashalloh, nasib qilsin hammaga do'stlar. Unga qo'shilsa beramiz, telefon qilsa. Bo'l, nomerni aytingchi. So'yishiga ham kelishaveramiz. So'yishga necha pildan berasiz? Endi kelishamizda 70 dan bermayapmiz. 70 dan yo'q. Va bo'ldi, kelishasiz. Nomerni aytingda. 99. 99lik 803 803 5053. 5053 ga bemalol telefon qilinglar, xudo xolasa chiroyli narxlarda qidiradi. Hozir necha kuraydan bular hozir kuraydi? Bular endi hozir 4tadan tuqqan. 4tadan tuqqan 8 kuray ekanda. 8 kuray sigirlar do'stlar. Ammo yaxshi, zo'r. Qisir. Chiroyli boqsiz aka. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling. Ketdik do'stlar, yosh ko'chatlardan ko'rsataman, katta kichik xunajimlardan boqilgan qisirlar so'ragan akalarimiz ko'p edi, ulardan ko'rsatdik. Ha do'stlar. Va mashalloh, nasib qilsin iloy. Nima bo'ldi? Sotildimi? Oldingizmi? Sotasiz. Nech pul o'sha yosh ko'chat? 8.5 kami bor. 8.5 kami bor. 8.5 million so'm do'stlar, kami bor o'sha ko'chatda. 6 oylik bo'ldi bu yerda. 6 oylik. Toshkent parovda olasidan do'stlar. Mana inasi ko'lishdi. Inasi ko'lishdi. Yaxshi. Bozor qancha 8 berdingizmi? Bozor 7.5 deyish. Bozor 7.5 ga berilgani yo'q. Ichcha qoldi savdoda. Ichcha qoldi. Ichcha buni yutib ketadi. Ichcha bilan sotiladi do'stlar. Yeyishi, sog'ligi hamma yo'qga manjo. Nomerni ayting. 90633 633 0776 0776 ga aloqaga chiqinglar do'stlar. Ko'rsatib o'taman yonida. Mana do'stlar, mana shu buqa xudo xolasa 7.5 million so'm savdo ko'ribdi. Mana shu ola do'stlar. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar do'stlar. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qidiradi akamiz. Mana ko'chadi, ko'chadi do'stlar. Nasib qilsin hammaga do'stlar. Toshkent parada olasidan do'stlar, mana orqa tomondan ko'rinishlari do'stlar. Yaxshi. Tonna bo'lsin iloji, tonna bo'ladiganidan. Tonna bo'ladiganidan do'stlar, xudo xolasa. Rahmat tog'a, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Ketdik do'stlar, yosh ko'chatlarni ko'rsataman. Grenfordlarni ko'rsataman do'stlar, oq boshlarni. Bitta narxi bilan tanishib, kommentariyada yozib qo'yasizlar. Mana do'stlar, oq boshlarni qaranglar. Aka, xormang, sizlarga qaraydimi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bizimsiz. Sizga qaraydimi? Necha pullar ekan bular? 13 narxi ekan. 13 million narxi aytilyapti. Hammasigami? Hammasiga. Yomonroq kichkina ekan. Kichkinangiz necha pul? Yo'q, o'sha hammasini bitta narxi aytilyapti. 13 milliondan kami bor. Savdo bo'ldimi qaysi biriga? 11 million 700 chekadigan. Nariga 11 million 700. Vay mashalloh do'stlar, mana shu 11 million 700 mingga berilmayapti mashinasi. Qolganlarichi? Qolganlari uchta to'rttasi bir xil narxdami, kichkinasi sal. Ozroq 12 ning tepasiga qo'shilsa sotilar ekanda, ozmoza. Yo to'pa to'g'ri 12 ga ketaveradimi? 12 dan sal oshiradi. Ozmoza. Yuragingiz 12 ekanda, qo'lingiz ushlab yaxshi qissa berib yuborasiz, xudo xolasa. Bitta nomerni aytingchi. 93lik 94lik 034 3144 ga bemalol telefon qilaverasizlar do'stlar. Bu tagi serobmi, bormi yana? Sotib olsangiz, mash xolosmi? 5ta. Do'stlar, 5 ov ekan. Qozog'istondan kelgan grenfor. Vay mashalloh, Qozog'iston dimonlar do'stlar. Nasib qilsa, xudo xolasa telefon qilinglar, agar sotib olmasa akamiz sotiladi, sotadi xudo xolasa. Rahmat, salomat bo'ling. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, bemalol telefon qilinglar do'stlar. 11 million 700, baholasa 12 ga mashi ketadi. Akamizning yuragi 12 ekan do'stlar. Mana buqalarni ko'ringlar, buqalarni
Nechi pildan savdo bo'ldi? Ashi sotildi-yo, ashi qora bitta baraka bo'ldi, o'sa baraka. Akalar nechi pilga baraka bo'ldi? 13. 13 million so'm. Nasib qilsin ilohim, zo'r. 13 million so'mga sotildi ju do'stlar. Mana shu yangi ipta bog'lar ekan. 13 yildan berilgan, mana ekan. Qolganlari 13 yarimdan bergan yo'qmi? Yaxshi. Mana buqa do'stlar, buqani chiqqanda holatini bir e'tibor qilasizlar do'stlar. Mana. Ana do'stlar. Buqani qaranglar, voy jonivor mana. Rasa bor, yemga tashlasa ham bo'laveradi do'stlar, bor, hozir sirasi bor-ku. Mana. Yaxshi jonivor, nasib qilsin ilohim. Mana qolgan yosh ko'chatlarni, sheriklarni sekin-sekin ko'rsatib o'taman do'stlar. Buni qaranglar. Buqalarga bitta e'tibor qilasizlar do'stlar. Bitta e'tibor qilib kommentariyani ham bitta banglatda chelar. Mana ola kimdan mana ular akalar qolganlar. Sizdan. Nechi pullar ekan mana shular? 12 milliondan qilishyapti berganingiz yo'q. Do'stlar 12 million so'm. O narigi chekadagi kichkina yuzchi yo'q. 10 million so'm do'stlar. Mana shu Mickey Mouse'ga o'xshab ketar ekan do'stlar. Mana shunga 10 million so'mdan pul beribdi bozor. Ko'ringlarchi 10 millionga bergan yo'q. Vay mashalloh. 1.5 ta atrofida, 1.5, 1.5 plus chiqishi mumkin. Ozmos mana do'stlar. Mana 1.10 atrofida. 1.10 dan jicha o'tadi, 1.15, 1.20. Ashnaqa do'stlar. Katta-katta, kichik-kichik, katta-kichik qilib terib tashagan. Mana bu tomonda yana tayyor boquvga tayyor, hozir sotilgan sheriklari turibdi. Aka, boy aka nomer berasizmi? Ayting. 530. 90li 530. 1657 ga aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Xudo xolasa 10 million so'mga sotilmagan buqalarni xudo xolasa kelishilgan holda chiqcha qo'shchilar sotib oladi do'stlar. Mana 1.5 chiqaradi do'stlar. Bo'yi 1.5 dan kam chiqmaydi inshaalloh. Mana do'stlar, o'zimizni jaydari buqalardan ko'rsataman. Nariyoqda turibdi. Sekin-sekin jaydarlardan xudo xolasa chiroyli qilib ko'rsatib o'taman do'stlar. Faqat bir dona like bosib tursanglar bo'ldi. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa biz mana shunaqa video chiqarishdan to'xtamaymiz do'stlar. Mana Qirg'izistonda buqalari, bu tomonda yana Qirg'izistonda buqalari do'stlar. Mana hayvon bugun o'ta ko'p chiqqan bozorga bor-ku. Bemalol telefon qilaverasizlar, qo'yilgan nomerlarga zinglatib savdoni qilib olishlaringiz mumkin do'stlar. Ketdik. Mana savdolar do'stlar. Mana yoshlardan ko'rsatdi-da puli yengillardan so'ragan akalarimiz rosa ko'p edi. Tog'a mashinalar nechi pul? Eng kichkini. Sizga qaraydim. Nechi pul ekan aka? 7.5. 7.5 kami bor. 7.5 kami bor deyilgan do'stlar. Bo'yi 1 metrda atrofida bo'lish kerak, adashmasam 1 metr chiqaradi-da, 1 metr. 1 metrdan atrofida. Chiqadi, xudo xolasa. Do'stlar mana 7.5 million so'm kami bor. Beravering. Nechi pul? Qolganlari nechi puldan bo'y aka? Katta kichik. To'rovga 7.5. To'rovga 1ta, 2ta, 3ta, 4tasiga 7.5dan kami bor. Qolganlari boshqana. Nechi pul qolganlari? 9.5, 10.5. 9.5, 10.5 da atrofidagi buqalar ekan do'stlar mana. Mana shu buqalar. Voy mashalloh, nasib qilsin hammaga do'stlar. Mana buqalarni orzonlar do'stlar, olib boqaman dalani buqalar do'stlar, olib borib tashab qo'ysalar xudo xolasa. Qaysi biriga qancha savdo bo'ldi to'g'ri? Ular 10 million 100 ming. Bermadingizmi? Jicha qo'shsa beraman. Jicha qo'shsa beradi. Do'stlar jicha qo'shsa sotlar ekan o'sha. 3.5 million. 10 million atrofida savdo bo'lib tashib ko'rdi do'stlar. Ko'rdinglar-da 10 million bir yilda. Ama korobka ekan arqalar, ha? Gulchadan tushgan. Arqalari korobka, xolosa Qirg'izistonda shves buqalar do'stlar. Nomer berasizmi tog'a? Yashar bosmi? Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Salomat bo'linglar. Nomer berganlardan qo'yib ketamiz do'stlar. Nomer bermaganini albatta to'g'ri tushunasizlar. Tomoshaga faqat narx bilganini ko'rib o'tib ketinglar, xolosa. Chiroyli narxlarda bo'lsa, albatta nomerni olishga harakat qilaman do'stlar. Mana yana bitta buqa ko'rildi, ko'rishyapti shekilli. Nechi puli shu? 9.5 million kami bor. Mana shu buqa 9.5 million so'm kami bor deyilyapti do'stlar. Mana, mana shu buqa do'stlar. Bitta buqani oyoq qo'liga ham e'tibor qilinglar do'stlar.
Endi odamlar ko'p, to'g'ri tushunasizlar xato va kamchiliklar uchun. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ko'rsatyapmiz. Mana do'stlar. Voy, mashalloh. Bozor nechta pul so'radi mashinga? 7.5 million so'm pul berdi bozor. Nechta pul qo'shilsa berib yuborasiz? 1 million qo'shilsa berib yuboraman. 8.5 ga ketdi. 8.5 million qilishim. 8.5 million so'm do'stlar qilishgan ekan, hozir 7.5 million so'm pul beribdi. Bozor shunaqa do'stlar, har xil plus minus. Bu yerda necha bosh sizniki? Necha bosh sizniki? 4. To'rov, a? Do'stlar, bitta joyga hozir so'raymiz, necha pul beradi? Necha pul bitta joyga? 8.5 million beramiz. Dastavka qilib berasiz. Xayriyaga o'tib berasiz ozgina. Yo'q. Bo'shib berin deb yuz yo'lkasini tashlab beramiz. Xayriyaga o'talmaysizmi 1-2 so'm? Irimiga ozgina. Yo'q, chap-chap bo'lmaydi. Oxirgi tochka o'sha. Do'stlar, ko'ringlar bu akamiz savdoga. Oxirgisi 8 million 500 mingdan berib yuboraman deyapti. To'rov bir joyga do'stlar. Bitta, ikkita, uchta, mana shu to'rtta do'stlar. Buqalar polvon narsa buqalar, bir arqalarini ham bir ko'rib, bellariga ham e'tibor qilib qo'yinglar. Ammo yaxshi, tavsiya qilib qolaman do'stlar. Obor tashabbus. Uje 3-4 oyda ko'zga ko'rinib qoladi do'stlar bular ham. Xudo xolasa dekabrgacha bog'as do'stlar, dekabr, yanvardan keyin uje yemga tashlasangiz bo'laveradi do'stlar, mana shu buqalarni. Aka, buni dekabr, yangi yil, yanvar oyigacha boqib yemga tashlasa bo'laveradi aka. Nomerni aytingchi bitta. 91lik. 656. 656. 67. 67 51. 11. 11. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqinglar, xudo xolasa 8.5 milliondan ketdi. Endi yana savdo qilsanglar, xudo xolasa savdosini qilib olishlaring mumkin. Savdo qilish ham sunnat albatta. Mana ularda jicha kattaroq akalarini ko'rsataman. Aka, necha pul savdo bo'ldi mana shu olasiga? Olasiga sotildi shekilli. Baraka bo'ldi. 9.5. 9.5 millionga ola baraka bo'ldi. Akalarimiz aytishi bo'yicha. Qolganlarichi, qolganlari? Qolganlari akam 10 ga 10 millionga sotilgani yo'q. 10 million so'mga bermadi akamiz do'stlar mashina. Targ'ilgachi? Targ'il savdo bo'lgan yo'q. Do'stlar, mol olishni bilmasangiz, bozordan targ'il mol oldingiz-ku. Mana savdo bo'lmadi, do'stlar. Necha pulga berib yuborasiz mana shu targ'il? Aka, jupini 21 ga berib yuboraman, aka. Jupini 21 ga ketdi. Ichib o'tib berasizmi? Yo'q, 21 ga ketdi. Yaxshi. Yaxshi. Mana do'stlar, bitta e'tibor qilib qo'yinglar bu qoya. Bo'yi ham 1.15 dan kam chiqmasa kerak. Mana do'stlar, nomerni aytingchi. 90li 775 29 ga bemalol aloqa chiqinglar, xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat. Bozoringizni bersin. Do'stlar, ketdik. Buqa bozorida jiccha odamlar ko'p. To'g'ri tushunasizlar. Imkon boricha qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar. Do'stlar, ko'ringlar, mana shu ikkov buqaga bitta hozir nomer qoldiramiz. Qiziqqanak ukalarimiz bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar do'stlar. Buqaga bitta e'tibor qilib qo'yasizlar faqat. Oyoq qo'llar, narxlarni qaranglar, buni kelishlar lekin. Necha puldan savdo bo'ldi? 97.5. 9.750.000 so'm do'stlar, mana shu. Belini qaranglar, belini. Voy, mashalloh, buni qaranglar. Biru 5 dan yuqori do'stlar buni bo'yi. Biru 5 plus chiqaradi, xudo xolasa. Voy, mashalloh. Mana sheriklari ham bor, faqat ko'vini olaman degan akukalarimiz bo'lsa, jiccha qo'shsanglar 9 million 750 dan berilmagan oz-moz bilan sotiladi do'stlar. Barakasini bersin. Sutga to'ygan variantidan do'stlar, xudo xolasa. Nomerni bering. 99lik 638 41-31 ga bemalol telefon qilinglar do'stlar. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat. Mana do'stlar, keyingi buqa. Keyingi buqalar ko'rsataman do'stlar. Savdo bo'layotgan bo'lsa, savdolar ko'rsatamiz akamizni. Nechtasiga savdo bo'layapti? Savdoga baraka. Nechtasiga savdo bo'lgan? Yo'q, bular mana. Qaysilar? Necha puldan bular? Hozir bular mana shu ikkalasi sherim 19.5 ga sotildi. Sherilar 9 million qildi. 9 million 8.5 million. Narigisini 9 million qildi. Narig ikkita maydasi 7 milliondan. 7 milliondan. Zo'r, lekin ikkitasichi kichkina. Mashinalarda mashina 9 qildi. 9? Ha, kichkin to'ydi. Aha. 9 so'rabdi akalar mashinalarga. Bitta joyga necha pul? Hammasigami? Bo'shatishga. Necha bosh?
2 4 6 8 10 ta. 10 boshni bir joyga aytingchi, chiroyli narx. Oyoq suvi qiladimi? Ha. 9 milliondan beri olamiz. 9 milliondan ketdi. Tilma raqamni ayting bitta. 90 milli 048. 90 milli 048. 40-77. Bu mollar Bishkekdagi mollar. Bishkekdagi, xudo xolasa. Hammasi cho'char. Do'stlar, Bishkekdagi mollari, xudo xolasa, bemalol telefon qilinglar akamizga. O'zimizning bestemollarimiz qabul. 9 million so'mdan dars ketdi, xudo xolasa, bir joyga do'stlar. Barakasini bersin, nasib qilsin do'stlar mana. Mana bu qolar, so'rlar do'stlar. Nasib qilsin iloyim hammaga. Mana qolib qolar. Do'stlar, ikkitasi kichkina, qolganlari ko'zga ko'rinib qolgan katta variantidan do'stlar. Ketdi yana o'zimizni mesni bu qolardan ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Mana bu qolarni ko'ringlar. Mana bu qolar do'stlar. Mana yana bu qolar. Qancha buqa kerak? Mana bu do'stlar. Buqa bozori bugun, buqa bayrami. Qaysi biri sizniki? Shu mashinami? Mana mesnilardan turib olib qoldim. Yaxshi. Mesnilardan yaxshi. Aşı targıl neç pul targıl? Bitti bol tırtı pazarda. Közge köründü. Bunu 8.5 milyon kama bu. Yaşı yapır yenge 8.5 kama bu. Yaşı yapır adı 8 milyon kama bu. Yetti gelin ki bir uğraş. Yaşı yapır, çıralı yapırsa. Yetti ki azra koş bire. İçe koşadı. Hayırını kılı yapır yapır. 8.5 milyon balant kılı yapır meyli. Zor leke. Mollar yaşı yok da kalırsa. 9'dan kama bu. İkalasını. 2019'dan kama bu. Onu yap 8 kama bu. 8 kama bu. Maşiniz 7'den ciddi koşsa biraz. Bunu 76 kılı işte. 76 gebermediniz mi? Bəli, 8 7 xeyri bu. Ötü verəz, az gələ. Nomor, yana bittə qaytarıb ötəyində nomor. Nomor, əndi özümüzün nomor verəmiz. Aytin. 94-li. 94-li. 664. 664. 96. 96. 63. 63 gə bəmələ telefon qılır arasında dostlar. Kanallar o azıq. Qalasa, inşallah, rəhmət. Allah razı olsun sizlərdən. Dostlar, bəmələ telefon qılırlar. Alaqada çıxsınlar, xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beradi akamiz. Mana. Vay, mashalloh do'stlar. Mana ko'ringlar. Qora aka qaysi biri sizniki? Mana shu to'rovimi? 7.5dan savdosi bo'ldi. Hurmatli akukalar, uchovi 7.5 million so'mdan savdosi bo'pti. Bunga nechi pul? 6 million 600 ga bermadingiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. 6 million 600 mingga sotilgani yo'q do'stlar. Mana shu buqa ko'chat jonivor. Mana. Qirg'izistonda mollar do'stlar, mana shu. Bemalol telefon nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Yo'lsada ham emas. Qora aka necha puldan berib olasiz bitta joyga? Oldim, menga o'tsa degan. Dastlabkasi bo'lsa, dastlabka bor 77 dan beramiz. Bitta nomeringizni aytingda. 590-li 531 531 77 88 rahmat. Bo'ldi. Jasurbek akamizga aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beramiz do'stlar. Sinab ko'rishgan bera olasizlar qora aka. Xudo xolasa bir hafta yeb ichishiga javob bemalol aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Qaysi biri? Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Mana do'stlar, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganini ko'ringlar mana. Bozorda buzib olgan, sutga to'ygan variantdan buni babaqlarga pul bera olasizlar akalar. Mana. Nechi pul savdo qildi bozor? 7 million 600 ming savdo qilishdi. 8 million ozgina kami bor. Bir chimdim. Bir chimdim. Qayerga jiddiy o'tib berasiz? Men gapirdim. Videoga olayotgan ko'tarasan. Kepay yeb chiqqan shekilli debdilar. Voy mashalloh. Sal yetali. Sifatli lekin yuz lekin. Odamni o'ziga jalb qiladigan buqa ekan do'stlar. Xudo xolasa, nasib qilsa iloyi. 76. Bitta nomer beringda. 795-li ekan. 95-li. 798. 798. 0304. 0304. Pulim bo'lganda o'zim olib berardim. To'ppa to'g'ri qilardim. Zo'r lekin. To'g'ri fikr o'zi o'sha ekan. Yaxshi lekin. Zo'r lekin. Alloh rozi bo'lsin. Barakasini bersin. Bemalol telefon qilaverasizlar hozirgi qo'yilgan nomerlarga. Xudo xolasa ko'chatdi, ko'chatdi do'stlar. Xudo xolasa. O'zi boqaveradi. Olib sifatini qarab boqadigan mol ekan lekin. Ishqvozlari olish kerak bunaqani, ishqvozi qiziqqanlar. Rahmat, salomat bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, hammaga rahmat. Qo'yilgan nomerlarga bemalol telefon qilinglar. Xudo xolasa akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi do'stlar. Mana savdolar, savdolarni ko'rsatib, videorolikni to'xtatib qo'yamiz do'stlar. Mana. Qaysi biriga savdo qilishadi boy aka? Boshqa. Boshqami? Akalar, hormilar, qaysinga savdo bo'lyapti?
Qaysi biriga savdo bo'lyapti? Ola. Ola nechi bu? 11 million. 11 million savdo bo'lyapti. Do'stlar, olasiga 11 million so'm savdo bo'lyapti, do'stlar. Qaysi biriga? Mana olaga shekilli. Mana shu olaga do'stlar 11 million so'm savdo bo'lyapti mana shunga do'stlar. Mana shu. Voy, mashalloh. Nasib qilsa iloy. Hammaga do'stlar, mana shunaqa buqalardan, ko'chatlardan boqish. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat e'tiborlaring uchun. Ko'rgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar, do'stlar. Yaxshi kunda ko'rishaylik.